شادلی گاه قیغو ترفکلر باشمزده برده ارمان برده آرزو کزلردگی یاشمزده مصیبتلر کلر ناگاه دلنه تغدک تلر ناگاه ارتنگ کن قنده کلر بندن هیچ کم بولمس آگاه امیدین نه سندر مگن دلن غمگن کندر مگن بو حیات نی Zo'r TV kanali va Vodiy sadosi radiosi taqdim etadi. Bu siz bilan loyihasi. Assalomu alaykum yaxshilar. Loyihamizning bugungi mehmoni esa o'zingiz sezganingizdek afsonaviy sado guruhidan bir sado. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Kumush Razoqova. Loyihamiz homiysi Al Safi savdo belgisi. Kumush opa, bu loyihaga sizni taklif qilish niyati, rejasi, maqsadi juda ancha paytlar oldin paydo bo'ldi va juda ham xursandman birinchi qo'ng'irog'imdan, birinchi taklifimdan yo'q demaganingiz uchun, shu taklifimni qabul qilganingiz uchun sizdan minnatdorman. Rahmat, men o'zi mana shu ko'rsatuvni muxlisiman, har doim ko'rib turaman. O'zimni kasbdoshlarimni, sahnadoshlarimni ko'rib, mana shu suhbatlarni eshitib juda xursand bo'laman. Chunki faqatgina sahnada emas, ularni ijodda emas, hayotiy qanaqangidir so'zlarini eshitib, o'zlarini haqida gapirib berganlarida juda xursand bo'laman. Bugun ham nasib etsa suhbatimiz ana shunday, ham ijoddan, ham faoliyat, ham kerak bo'lsa hayotiy yo'l dan ham bo'ladi degan umiddaman va ishonchim komil muxlislarimiz ham xuddi ana shunday orziqib kutishgan. Bilasizmi, Instagram sahifalarida, ijtimoiy tarmoqlarda Kumush Razoqova tashrif buyuradilar dasturimizga deb e'lon berganimizda birinchi savoli bo'ldi tomoshabinlardan o'sha ijtimoiy tarmoqda. Aytingchi, Sado guruhini yana qayta tiklashlari mumkinmi Kumush Razoqova? Xuddi Sadodagi qo'shiqlar ijro etadigan qizlardan tashkil topgan guruhni tashkil qilsa bo'ladi? Shu savolimni bering qarz gap deyishdi.
biz sadoda ishlaganimizda yosh qizcha edik hammamiz. Endi maktabni bitirgan birinchi qadamlarimizni o'sha estradada qo'yayotgan vaqtimiz edi. Bu 79-yilda boshlab 9 yil sahnada bo'ldi. O'ylaymanki o'sha vaqtda sado ansambli tarqalib ketmagandi, hozirgacha ishlardi. Bilasizmi? Lekin o'sha paytda sado ansamblimiz ayrim bir sabablar uchun tarqalib ketgani bir salbiy tarafı bo'ldi. Lekin agar da bugun mana sado ansambli yig'amiz desek, men albatta boshda turardim, lekin men o'zim sahnaga sado bo'lib chiqmasdim. Chunki sado ansambli bu yoshlik, bu xursandlik, bu yoshlar uchun bo'lgan bir repertuar. Qo'shiqlar ham o'sha bizga o'sha yoshimizga mos bo'lgan qo'shiqlar edi. Hozir endi yoshlar uchun guruhlar ko'p. Qizlardan ham iborat guruhlarimiz bor. Lekin men xohlardim albatta agar mana shunaqangi yosh qizlardan iborat bo'lgan ansambl bo'lsa, men yonida bo'lardim. Lekin bu orzu bor edi. Sado o'sha o'zi chiqqan payt uchun bu yangilik edi. Sado ansambli sabab u paytda yakkaxon xonandalar ko'proq edi-da. Yana kamiga 3-ta chiroyli ko'rkam qizlar sahnada qo'shiqlari shu qadar xunoq va zavqli ediki, estradani ilk qaldirg'ochlari sizlar bo'lgansizlar. O'sha paytda estrada o'zi unaqangi juda ham ommaviy bo'lmagan. Endi texnik sabablariga ham bog'liq edi, chunki hammasi jonli, apparaturalar katta-katta edi, kolonkalar turardi sahnada. Biz 8 oylab gastrolda yurganimizda o'sha bolalarga yengilroq bo'lsin deb o'sha nima har xil pristavkalarni ko'tarib yurardik o'zimiz bilan. Ularga ham yordam beringlar. Hozir mana shnursiz deymiz, mana boylanmagan hech narsaga mikrofonlar ishlatsa bo'ladi. U paytlarda hammasi mana shu shnurlar ko'p edi. Endi bilmadim, o'sha paytda juda ham kengashlar qattimidi, talablar juda qattimidi. Ko'yneyni bunaqa kiymagin, ko'yneyni bunaqa kiyishing kerak deb juda ham bizani o'sha ko'riklardan o'tkazishardi. O'sha paytda biz paydo bo'lganimizda o'zi dunyo miqyosida qizlardan iborat bo'lgan uchta uchtali uchtali ansambllar paydo bo'lgan, moda bo'lib ketgan edi. O'sha bizga ham kelib, biz ham mana shunaqangi ansambl tashkil qilaylik. Lekin bizani sado ansamblimiz boshida 4-ta qiz edik biz. 4-ta qiz: Ala Bayarkina, Natasha Sinikova, ikkita rus qizimiz bor edi, Mila Romanidi endi grichankamiz, Navoiydan kelgan edi. Iman Toshkentdan, Kumush Razoqova. Mana shunaqangi edi. Keyinchalik bo'linib ketganimizdan keyin 80-yil Aziz Muhammedova bizga qo'shilib, uchtalik bo'lganmiz. Chet elda ko'p ishlaganmiz. Nimaga o'sha paytda moda bo'lib ketganligini aytmoqchiman, chunki biz chet elga gastrolga borganimizda o'sha Germaniya, Shvetsariyalarga o'sha sahnada ishlardik. Boshqa chet eldan kelgan o'sha qizlardan iborat ansamblarni ko'rganmiz. Friedrichstadt Palace degan programmalarda qatnashganmiz. Pyostri Kotel degan programmasi bor edi. Butun dunyodan har xil san'atkorlar kelib, o'sha yerda katta san'atkorlarni ham ko'rib, o'zimiz uchun bir maktab qilganmiz, ko'rganmiz. Lekin biz endi boshlanayotgan ansambl qizlarimiz Botir Zokirov sahnada ko'rganmiz. O'zlari kasal bo'lishlariga qaramasdan o'sha katta dasturlarda, o'sha davlat dasturlarida qatnashgan edilar. Yonlarida turish bu bir baxt edi. Endi biz ularga qarab bir maktab deb o'zlarini tutishlari, o'sha sahnaga chiqib qo'shiq aytishlari biz uchun bu bir katta maktab bo'lgan. Hozir gastrollar haqida qisqacha aytib o'tdingiz-da, o'sha gastrollar xronografiyasini qarasam, sado guruhini Afrikagacha borgan ekansizlar. Albatta, bu katta gastrollar bo'lgan. Oldinlari o'sha sovet davrida boshqa respublikalardan, Belarusiya, Ukraina, Gruziyalardan, O'zbekistondan mana shunaqangi bir aralashgan guruhlar qilishib, o'sha chet elga yuborishardi. Lekin Afrika nimaydir bizga juda yaqin bo'lib qolganmi bilmayman. 2 marta borganmiz. Birinchi marta borganimizda 45 kun bo'lganmiz. O'sha Madagaskargacha tushganmiz. Bilasizmi, Afrikani pastida Madagaskar bor. Kim 45 kun nima qilgansizlar kumush? 45 kun biz bir nechta mamlakatda bo'lganmiz. Madagaskarda bo'lganmiz, Seyshel orollarida bo'lganmiz. Etti haftalab, 2 haftalab Tanzaniyada bo'lganmiz, Ruandada bo'lganmiz. Bilasizmi, oldinlari o'sha Yevropa mamlakatlariga borish uchun kichikroq bir mamlakatlar, Vietnam, Afg'onistonlarga borib kelish kerak edi. O'shandan keyin bir priz qilib sizlarga o'sha Shvetsariyaga borishim mumkin edi, Germaniyalarga borib. Lekin biz har doim borganimizda albatta O'zbekistonning bayrog'ini o'sha
aralashgan dastur programmada ko'rsatardik. O'zimizni esimda bor, o'sha sahnalanib bizdan chiqishimizdan oldin bizni 3ta suzani osib qo'yardik. Bizi 3ta qiz bizayu, bitta moviy rang, qizil rang, qora rang suzanalarni osib, o'zimiz albatta o'sha o'zimizni sharq milliy atlaslarda chiqardik, o'sha shifonlarda chiqardik, doiralamini ham albatta o'zimizni o'zbekistonligimizni, o'zbek qo'shiqlarimizni, o'sha dasturlarimizni ko'rsatardik. Bu juda ham chiroyli tarixlar, chiroyli voqealar eslagan sayin eslagin keladi. Siz bilan o'tgan galgi suhbatimizda ham bu haqda ko'p gaplashgan edik. O'tgan galgi suhbatimiz 2007-yilda bo'lgan ekan. Buni qarang, oradan 12 yil vaqt o'tibdi. Va o'shanda ham ko'p narsa aytib bergandingiz. Xuddi eshitasani oxiriga yetmay qolgandek, yana nimadir qolib ketgandek bo'ladi. Katta sahnalari, dunyo sahnalarini ko'rgan ijodkorsiz, san'atkorsiz. Bugun o'zimizni sahnaga qarab, bugun o'zimizdagi tele sahnalarga, video kliplarga qarab turib nimalar xayolingizdan o'tadi? Rostini aytsa, texnik tarafdan juda ham rivojlanib ketgan, osonroq bo'lib qolgan, imkoniyatlar ko'proq bo'lib qolgan. Hozir dekoratsiyalarni ham umuman kerak yo'q, chunki mana ekranlarda installyatsiyalar bor. Xohlagan gullami, osmonmi qaysi bir shaharni rasmini qo'yib qo'ysang ham xuddi o'sha shaharda yurgandek bo'lasan. Bu taraflarni ko'rib quvonaman. Yoshlarimiz ham hozir o'zlarini bir o'sha dunyo miqyosidagi san'atkorlarni ham solishtirsang, hech kam joylari yo'q. O'shaning uchun men ularni o'zlarini tutishi ham hozirgi kunda. Endi biz ko'proq ishlaganimizda klip degan narsa kam edi. Ko'proq eshitishardi qo'shiqlarimizni. Televideniya orqali ham jonli qanaqangidir syomkalar kam bo'lardi, konsertlarni ko'rishardi-yu. Klip degan narsa hozir endi ko'proq o'sha kliplarga e'tibor berishyapti. Hozir klipsiz menimcha qo'shiqlarni hech kim nima deydi, qabul ham qilmayapti. Bir xil paytlarda ijrochi etyapti, kimdir etdi, bir tarixi o'yna beryapti. Qo'shiqdan bir xil paytlarda ma'nosi yiroqroq bo'lib qolgan bir nima o'sha sahna ko'rishlari bo'lishi mumkin. Nima to'g'risida o'sha kinoga berilib ketasan, nima qo'shig'ini eshitmay qoldim deysan. Nima to'g'risida edi qo'shiq? Bir xil paytlarda qo'shiqlarda menga dard yetmaydi. Bir tomonda o'ylaymanki, hayotimiz yaxshi bo'ldi-yu, o'sha yoshlarimiz hozir jonaqangi og'irchilik, bizni ko'rgan og'irliklar, og'irlar narsalarni ko'rishmayapti, chunki biz aytaman, o'sha yoshligimizda juda ko'p gastrolda yurganmiz, o'sha istilmaydigan avtobuslarda, kichkinagina har doim sinib qoladigan avtobuslarda yurardi, hamma yog'imiz shamollab, o'sha mehmonxonalar ham unaqangi emas edi, issiq suvi yo'q, o'sha kipitinilamnamlar bizni ko'p qiyinchiliklarni ko'rganmiz. Hozir yoshlarimiz endi qiyinchiliklarni ko'rishmayapti, balki o'shaning uchun dard yetmayotgandir, deyman o'zimcha. Chiroyli o'sha ko'zlarini pirpirab, chiroyli kiyinib olishib, qo'shiqni aytyapti-yu, lekin dardi yo'q, de. Rahmat. To'g'ri, hozir haq gap aytdingiz, chunki ijod qilinayotganda o'sha ko'rinish va tashqi qiyofa birinchi o'ringa ketib qoladi. Hali haqiqatda sizni gapingizdan keyin e'tibor berib qoldim. Video kliplar qilinayotganda ham o'sha syujetli video klip bo'ladigan bo'lsa, syujetga qiziqib ketasiz haqiqatda va qo'shiq nima haqida ekanligi u qadar ham yetib kelavermaydi. Faqat syujetda oxirida nima bo'lar ekan? 3 daqiqalik kinoda endi video klipdagi syujetli asar ham. To'g'ri, o'sha Sado ansambli yoki deylik Kumush Razoqova o'zlari Yakkaxon ijod qilishni boshlaganlarda haqiqatda qo'shiqlar ko'proq eshitilardi. Balki shuning uchun ham qo'shiqlar uzoq vaqt hit darajasida bo'lgandir. Odamlarni quloqiga, ko'ngliga singib qolgandir. Unutmamanini hali-haligacha aytishadi. Chunki u qo'shiqlar klip orqali berilib singdirilmaganda, u qo'shiqlar haqiqatda eshitilgan. Tomoshabinni o'zini kinosini o'zini xayolida o'zini rasmga olardi. Qo'shiqdagi bo'layotgan hodisalarni, o'sha hissiyotlarni o'zicha ichidan o'zi nima talqin qilardi. To'g'rimi? Abza unga hozir klip orqali xuddi navazot qilayotgandek deymiz-ku. Mana endi topdim. Singdirayotgandek bo'lamiz. Siri nimadaligini endi topdim haqiqatda. Chunki hozir rosa chiroyli bir sirni ochdilar. Biz siz bilan bizga sir bo'lishi mumkin edi bu narsa. Nima uchun u qo'shiqlar, o'sha paytdagi qo'shiqlar ko'ngilga yaqinroq? Sababi qo'shiqni eshitardik-ku, lekin klipini xayolimizda yaratardik. O'zimizning hayotimizdan, ichki tuyg'ularimiz, kechinmalarimizdan klipni xayolimizda yaratardik. Shuning uchun u qo'shiq bizga yaqinroq bo'lar ekan.
o'ylab qarasak haqiqatda har bir inson ichidan o'zi ijod qilardi. Va biz hozir unga singdiryapmiz. Mana bunaqangi klip, mana o'sha syujet mana bunaqa bo'lish kerak edi. O'sha syujetga qarab tomoshabin o'ylanmay qoladi. O'sha aytmoqman, qo'shig'i ham quloqdan yonidan o'tib ketadi. Endi qulaylik bor joyda noqulaylik ham bor deyiladi texnika. Hammasi bular qulaylik, lekin noqulaylik tomoni ko'ngil bilan eshitilmay qoldi shekillida ashullalar qo'shiqlar. Ko'zimdan qo'shiqni ko'zimdan ko'ramiz. Eshitish kerak, qalbimdan his qilish kerak buni. Siz aytganingizdan keyin o'ylab qoldim ochiq. Haqiqatda shunaqa-da. O'sha qo'shiqlarni biz haqiqatda shunaqa eshitganmizki, xayolimizda ko'nglimizga o'rnashib muhrlanib qolganday qo'shiqlar. Qancha kimni ijrosida eshitsangiz ham shu birinchi ijrosi boshqacha bo'lib turaveradi. Aytgancha, o'sha ijrolar haqida hozir qo'shiqlaringiz yodimga tushib qoldi. Qo'shiqlaringiz bugun ijro qilmaganlar juda kamchilik qoldi. Agar sahnada yoki televideniyada ijro qilishmasa ham, hech bo'lmasa to'yda ijro qilishadi. O'zingiz ko'rib, televizorda hayron bo'lib qolsangiz kerak ba'zida. Endi ko'rib qolsam bir xil paytlarda qizg'anaman ham. Chunki mana o'tiribsan televizor orqali seni qo'shig'ingni eshitib, o'zingni qo'shig'ingni eshitib o'tiribsan. Lekin oldinlari bir hali o'zim gastrollarda yurganlarimda, konsertlarda qatnashganimda qizg'anardim. Kimdir meni qo'shig'im olsa, aniqsa so'ramasdan olib ijro etsa xafa ham bo'lardim. Nima so'ramadi, nima yonimdan o'tmadi, telefon qilmadi ham deyman. Lekin hozirgi kunda endi o'zim kamroq konsertlarda qatnashayotganim uchun gastrollarda yurmayapman, lekin qo'shiqlarim yetim bo'lib qolmasin deb mayli tushursin deyman. Chunki men endi Farruh Karimovichga ham duo qarab turaman. Ularning qo'shiqlarini endi yallani qo'shig'ini aytmaganlar umuman yo'q. Bir xil paytlarda bir tadbirga kelib qolishsa, yallani ham chaqirishsa, endi oxirroqda chiqqanlar Farruh Karimovich sahnani orqasida edi. Qaysi qo'shig'ini aytsa ekan boshqalar aytmagani. Chunki ularni oldidan kelishdan oldin ansambl ularni qo'shiqlarini aytib bo'lishdi. Nimani aytsak ekan boshqalar aytmaganini deb. Shu nima deydi o'sha ozgina ironiya bilan, ozgina kulgi bilan qarab turganlari menim uchun bir nima ular qizg'anmaydi deb o'ylardim-da, har doim. Hammasi odamlar uchun qoladi. Bilasizmi, bir film bo'lardi, "Все остаётся людям" degan. Shu o'lyotgan paytlarida akademik, qanaqangidir akademik bir kashfiyotlar ochgan, o'shandan so'rashadi. "Mana siz, mana xafa bo'lmaysizmi? Shuncha qilgan ishlaringiz kimga qolib ketyapti?" desa, o'sha paytda aytadi, "Все остаётся людям" derdilar o'sha payt. Hammasi odamlar uchun qoladi deydi. Baribir bizning qo'shiqlarimiz odamlarga qoladi. Rahmat, sog' bo'ling. Kumushopa, nafaqat meni, balki tomoshabinlarimiz ham savollari bor, o'shaning uchun murojaat qilamiz ularga. Marhamat. Assalomu alaykum, Kumush xonim. Shu estrada janrida tamal toshini qo'ygan Botir Zokirovni eslab o'tdingiz. Sizga rahmat. Sahnaga chiqishingizga ilk sababchi bo'lgan sababkorni aytsangiz va Vladimir Vladimirovich Baramikin bilan ijodiy tandem ilk bor qanday boshlangan? Javobingiz uchun oldindan rahmat. O'zi men hech qachon estrada qo'shiqchisi bo'laman deb o'ylamagandim. Chunki maktabda yaxshi o'qirdim, ximiya fakultetiga boraman degan edim. Dokumentlarni ham o'sha universitetga olib borganman maktabdan keyin. Lekin nimadir fizikadan qo'rqib, chunki fizikadan uncha yaxshi bilmasdim. Asosiy bir ekzamen o'sha fizika ekan deb nimadir oyog'im tortmadi, topshirmadim dokumentlarni. Keyinchalik shaharda ketyotsam, o'sha kichkina bir e'longa ko'zim tushdi. O'sha paytlarda Instagram nimalar ham yo'q edi. Kichkina stalbaga yopishilgan O'zbek konsert yoshlarni o'sha ko'rikdan o'tkazyapti deb. Menga eng yoqqan bitta nima kichkinagina nima yozig'i bor edi. Musiqiy tarbiya shart emas deb qo'yilgan edi. Chunki meni musiqiy tarbiyam yo'q edi. Hozir ham yo'q musiqiy ta'lim. O'zi teatrni bitirganman, keyinchalik. O'shaning uchun nota pota degan narsalarni bilmasdim o'sha paytlar ham. Lekin maktabda har doim o'sha o'zbek o'zimizni kinolardan nimadir o'sha men Chuqursoyda tug'ilganman. Endi o'sha paytlar qishloqroq joy edi. Sigirlar o'tardi ko'chalarimiz yonidan, arg'liqlar-yu tutzorlarga chiqib olardik. O'sha yerda kichkina daraxtlarga radioni osib qo'yishardi. O'sha yerda eshitardim. Tavakkal Qodirovlarning ovozlarini shunaqangi yoqtirardim. O'shalarni eshitardim, menga yoqardi. Keyin o'zimizning yozgi kinoteatr bor edi. Ko'proq o'sha hind filmlari festivalda bo'lardi o'sha paytda. Festivallarga filmlar olib kelishardi, o'sha filmlarni ko'rardik. Biz endi kichkina edik. Teshiklardan qarab
turardik agar kiritishmasa. 10 tin 10 tin qilib o'sha detskiy bilet olib kirardik. O'sha filmlardan men qo'shiqlarni yodlagandim. Nimadir yoqqan qo'shiq menga shunday singib ketardi. O'sha maktabda xirgoy qilardim. Lekin qaqadir tugaraklaganmi, uni nimalarga bormasdim. O'sha nima e'longa ko'zim tushdi-yu hattan o'zi men o'zi tortinchoman, men o'zi qo'rqoman hayotda. O'sha nima deydi, estradaga kerakli bo'lgan o'sha shaddodli menda yo'q edi. Qanaqa o'zimda kimdir menga aytadi, ilohiy narsa bo'lsa kerak, mani kimdir o'sha qo'limdan olib borgandi, o'sha yerdan o'tdim. Endi o'sha komissiyada Botir Zokirov o'tirgan edilar. Amurbanch Nazarov o'sha O'zbek konsert direktorlari, Kabulov rejissyorimiz o'sha paytda taniqli rejissyorlar, Shiraev kompozitorlar o'tirgan edi o'sha tanlovdan. Ularga yoqqan tomoni, men bitta qo'shiqni ruscha aytganman, bitta qo'shiqni o'zbekcha aytganman. Ruschani ham, o'zbekchani ham yaxshi bilar ekansan deb. O'sha paytda o'sha Mila Navoiydan kelgan o'sha to'rtta qizni tanlab olishgan edi. Hech qachon estrada ijrochisi bo'laman deb o'ylamagandim. O'shandan boshlanib hozir ham do o'ylab qolaman. Nima eman men shuni, nima o'zim, nima miyam analitikchiskiymandi. Nima deydi, o'sha konservatorman, analitikchiskiyman ko'proq. Tortinchoman. O'sha ko'proq o'sha ximiya fanlari nima yoki o'qituvchisi bo'lishga loyiq moyimman ko'proq deb o'ylayman. Qanaqa men sahnaga kelib qoldim. Nima deydi, vapriki deydi-yu, paradoks narsalar, mana shunaqa narsalar ham olib kelar ekan sahnaga. Rahmat javob uchun. Kumush opa keling, biz savol beraversak savolimiz tugamaydi. Shuning uchun keling, yana bitta qo'shiq eshitaylik. Ana undan keyin yana suhbatimizni davom etamiz. Endi o'ylaymanki, bu qo'shiqlarni hammanglar bilasizlar, taniysizlar. O'zimni bir ijodimda yakkaxon xonanda bo'lib ishlagan paytimda ijodimda bir pog'ona bo'lib qolgan qo'shiqlarimdan kichkinagina papuri sizlar uchun. Bir daraxt, men bir daraxt.
Mana shu qo'shiqlarni ijrochini o'zidan mazza qilib eshitganga hech narsa yetmaydi, chunki boshqacha bir zavq beradi. O'sha siz aytgandek ko'ngildan o'rin olingan qo'shiqlar haqiqatda. Yana to'g'ri, bugun ham yoshlar ijro etishyapti Kumush Razoqovaning eng hit qo'shiqlarini. Va mana shu yerda ham o'tirishdi o'sha qo'shiqlaringiz ijrochilari. Ular ijrolarini eshitganmisiz? Eshitganman albatta. Mana Sherzodbek o'tiribdilar, Feruza xonam o'tiribdilar. O'zi coverda ham qatnashgandim, chunki mana shu ko'rsatuvlarga, mana Zo'r TV da ham coverda qatnashganman. Mani qo'shiqlarimni ijro etishganda o'shanda Sherzodbek birinchi o'rinni olgan edilar. G'olib bo'lib chiqqandilar. Mani qo'shig'imni Unutma meni qo'shig'ini ijro etgandilar. Men rostini aytsam, birinchi marta erkak kishi bu qo'shiqni ijro etyapti deb o'zim ham hayron bo'lgandim, chunki ko'proq endi men aytganim uchun qizlar ijro etishardi. Ayollar yetishardi. O'shaning uchun erkak kishini talqinida endi ularga ruxsat berdim, chunki yarashdi bu qo'shiq. Repertuaringizda bo'lsin. Boy aytganimdek, qo'shiqlar yashash kerak. Yosh xonandalarimiz o'zligi uchun bir maktab quroli deymizami, o'sha o'qiyotgan paytlarida ijrochini ijrochi qiladigan o'zini qo'shig'i. Uni tug'ish kerak bu qo'shiqni. Erkakmi, ayolmi, bu farqi yo'q. O'sha qalbidan yaratish kerak bu qo'shiqni. O'sha yaratgan maqtadingiz, Kumush opa, men uzr so'rayman. Qani to'r qatori eshitib ko'raylik bo'lmasam Sherzodbekdan. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Hamma savol beryapti, menda savol yo'q. Men shuni aytmoqchimanki, biz ustozni oilaviy yaxshi ko'ramiz, onamni juda ham yaxshi ko'raman sizni. Salom yetkazib qo'ydilar sizga. Rahmat, ularga ham salom deb qo'ying. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, albatta ustozdagi bizga hali bor. Sizni talqiningizda boshqacha. Rahmat. Menga juda ham yoqadi. Sen ketarsan, jonginam, sen ketarsan. Olis yo'llar seni chorlar, chorlar samon. Orzularing olamiga yor yetarsan. Men qolarman, ko'zim giryon, dilda hijron. Sen ketarsan, meni tashlab sen ketarsan. Goh ishon, goh ishonma deydi xayol. Ammo o'zing xayolingga keltirmaysan. Hayotimsan, bormiz sensiz menda majol. Bravo. Bravo. Rahmat. Rahmat, so'z borizga shukr. Juda ham sizning ijodingizni yaxshi ko'ramiz. Iloyim, sizga o'xshagan hozirgi chiqayotgan yosh san'atkorlar sizga o'xshab yursin, iloyim. Sizdagi samimiylik, sizdagi oddiylik hech qachon hozirgi kunda kelib chiqayotgan qizlarni ham tark etmasin. Duo qiling, ularni ustozlarning duosi ijobat bo'ladi deb eshitganman. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Xalqimizda shunday naql bor: ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'l qarar deydi. Lekin mana shu ustozlarning etagidan tutib, ularni xatti-harakatiga, hatto ovoziga taqlid qilib, ustozlarning yo'ldan borib, san'at olamida haligacha o'z yo'lini topa olmagan, o'z ovoziga, o'z yo'nalishiga ega bo'lmagan qo'shtirnoq ichidagi san'atkorlar haqida nima deysiz? Rahmat savolingiz uchun. Albatta, men o'zim uchun ustoz deb bilgan bu meni o'sha Sado ansamblidan boshlab qo'limdan yetaklab yurgan o'sha Vladimir Valentinovich Baramikov edilar. Keyinchalik turmush o'rtog'im ham ijodkor, bir sahnadosh, birga juda ko'p konsertlarda qatnashardik. Umuman hamma mana shu qo'shiqlarim, hozir eshitib turgan qo'shiqlaringiz, mana shu qo'shiqlarimni har bitta notasida o'sha Vladimir Valentinovich Baramikov qo'llari bor. Chunki ularning qo'lidan chiqqan fonogrammalar bu, aranjirovkalar. Rahmat. O'shaning uchun ruhlari shod bo'lyapti hozir, chunki ular mandan ham ko'proq, juda ham bir xil paytlarda men endi ayol
ayollik qilib injiqlik ham qilardim. Мы должны deb endi har doim mana shunaqa deb meni turtki bilan nima qilardilar. Mana bugungi kunda men Kumush Razoqova O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist bo'lib kelib turishimga mana shular sababchi bo'lganlar. Rostini aytsa, chunki ularning qo'llari bo'lmaganda men bugungi kunga mana shu darajaga kelmasdim. Endi bugungi yoshlarni o'sha o'zini qo'shig'ini topolmasdan o'sha kimgadir taqlid qilib yurganlarni albatta men yana bir bor aytmoqchiman. Har bitta ijrochi o'z qo'shig'ini, o'z ovozini topish kerak. Shu o'rinda hozir to'g'ri o'z yo'lini topish kerak deyapsiz va menda ham savol tug'ilib qoldi-da. Bugun ko'rayotgan yosh ijodkorlarimiz orasida haqiqatda san'ati yaxshilari bor, ovozlari yaxshilari bor. Yaxshi qo'shiqlar ijro etishgan, o'zlariga munosib, yarashiqli qo'shiqlar, lekin biznes reja tuzilganda ham mashhur bo'lib ketish olmaydi. Mashhurlikki siri nimada? Bugun aytaman, yengil, taniqli bo'lib qolish yengil. 5-6 marta kuniga seni ko'rsatishsa taniqli, seni tanishadi. Albatta men hozir tushunaman, o'sha 17 yashar qiz nimani his qiladi? Nima dardi bor? U chiroyli ko'ynak kiyib, ko'zlarini nima qilib, chiroylikni ko'rsat, men o'zimni ko'rsataman deb chiqadi. Uni yoshiga mos qo'shiq bo'lish kerak. Uni o'zini auditoriyasi bo'ladi. Shunaqangi o'sha 15-17 yasharliklar. Ular ham ularning ham ichida dardi yo'q hali. Ularni qabul qiladi. Shu bir qanaqangidir ichki dunyosi bor, o'sha dramasi bor, qo'shiqni olib chiqaman desa, albatta o'sha ijodkor ham hayotdan ko'rish kerak. Hayotni baland pastlarini ko'rgan bo'lish kerak deb shunaqa deb o'ylayman. Mashhur bo'lib ketish uchun yana bir bor aytaman, yana bir bor o'zingni qo'shig'ingni, dardli o'sha ichki dunyoyingni ko'rsatadigan qo'shig'ingni topishing kerak. Hozir mana yoshlar haqida gapiryapmiz, ularning ijodi haqida gapiryapmiz, lekin o'z vaqtida siz ham yosh bo'lgansiz. Siz ham endi u paytda ayniqsa ijrochilar kam edi. Ijrochilar o qadar hozirgidek ko'p emas edi. Demakki bu tanqidga aniq nishon bor edi. Yana ham estradada yangilik bo'lib tursa, san'atda yangilik bo'lib tursa, tanqidga aniq nishon bor edi. Nima deb sizlarni ko'proq tanqid qilishardi? Vladimir Valentinovich aytardilar, san sahnaga chiqding, o'sha bitta ikkita qo'shig'ingni sani nima aytayotganingni eshitmaydi. Tomoshabinlar nima kiyganingni, qanaqa bo'zingni tutayotganingni, oyog'ingda nima, boshingda nima, kiyimingda nima, o'shani ko'rib o'tirishadi. O'shalarning orasida 20% balkim musiqani biladigan, tushunadigan, nimalar sinchiklov bilan analiz qiladiganlar bor deydi. Ko'pincha tomoshabinlar mana shu narsalarga e'tibor berishadi. Eng birinchi bor. O'sha bir marta kiyganman sariq, qanaqangidir o'sha shifondan ichimdan nimadir ko'rinib qoldimi bilmayman. Shunaqangi gap yeganman o'sha madaniyat vazirligi nima ayol kishi bor edilar. O'sha paytda ko'p narsalarga e'tibor beradigan bo'lib qolganman. Chunki biz endi yosh biz sahnada chiroyli bo'lib ko'rinamiz, lekin tomoshabinlar qanaqa bizani ko'rayotganligi, nimani ko'ryapti? Tomoshabinlarga yomon botmasin deb shu narsalarga hamma o'sha mayda-mayda narsalarga e'tibor berishardi. Shu narsalar uchun bizga juda ham ko'p gap tiyardi. O'shaning uchun biz bu narsalarni o'rgatganlar bizga. Bu ham maktab. Rahmat javob uchun. Marhamat, tomoshabinlarimiz orasida yana savollarimiz bor. Avvalambor assalomu alaykum. Mening savolim shundan iboratki, siz san'at sohasini tasavvur qilingki, 10 zinaga o'xshatdingiz. 10-chi zina eng yuqorisi, 1-chi zina esa eng pastkisi. Siz o'zingizni san'at sohasida qaysi zinadaman deb o'ylaysiz? Rahmat savolingiz uchun. Inson ayniqsa san'atkor qancha o'qimasin, qancha dars olmasin, mana hozir men yoshlarga qarayman, ular bizdan saboq olmoqchi bo'lishadi. Men bir xil paytlarda ulardan saboq olaman. Bilasizmi, bu pog'ona bo'lsa qiziq qolmaydi. San'atni pog'onasi yo'q. Bu har doim izlanish, o'sha gorizontga o'xshagan narsa, menimcha bu. O'sha qancha unga yaqinlashsang, u shuncha ketaveradi orqaga. O'sishing kerak. Ijodda bu izlanish, izlanish hech qachon to'xtamaydi. Rahmat. Kumush opa, keling, hozir yana bir qo'shiq eshitaylik, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Siz bilan gaplashish maroqli, lekin qo'shiqlarni eshitish undan ham maroqli. Thank you.
oftobni kutib yomg'irlardan charchagan shahar uxlab qolding yig'lab qon yutib ko'ringanda ufqdan sahar men taqdirdan hech nolimayman gar almashdi shunga tongimni olib keldi bu oqshom bilan uzoqlarda qolgan jonimni men taqdirdan hech nolimayman gar almashdi shunga tongimni olib keldi bu oqshom bilan uzoqlarda qolgan jonimni Assalomu alaykum, Kumush opa, assalomu alaykum Feruza opa va albatta assalomu alaykum. Feruzaxon Egamova xonanda. Va alaykum assalom Feruzaxon. Kumush opa, siz mana retro osmonidagi porloq yulduzlardan, tirik afsonalardan birisiz. Siz bilan ko'rsatuvda, siz bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Rahmat. Savolim shunday iboratki, mana qo'shiqlarni almashtirib bo'ladigan hamda almashtirib bo'lmaydigan turga hozir bo'lsangiz-da, mana shu almashtirib bo'ladigan turga siz dardi yo'q qo'shiqlar deb baho berdingiz. Almashtirib bo'lmaydigan qo'shiqlarni retro sirasiga kirsak, retro qo'shiqchilar, retro ijodkorlar deyilganda birdaniga ko'z oldimizga Kumush Razzoqova, Faruz Zokirov hamda Nasib Abdullayevlar jonlanadi. Yoshligimizdan sizlarning qo'shiqlaringizni tinglab, ruxsatingizlar bilan, ijozatingizlar bilan ijro etib kelyapmiz. Mana shu keyingi, ya'ni almashtirib bo'ladigan qo'shiqlar sirasini bir so'z bilan qanday nomlagan bo'lar edingiz? O'zi rostini aytsa, o'sha retro retro deb aytganingizga men hozir bir voqeani esladim.
o'zi biz san'atkorlar retro bo'lishni xohlamaymiz. 10-15 yil oldin bir gazetaga intervyuga chaqirib qolishdi. Yosh qizchamiz o'sha paytlar hali ishlab turdim, yo'q yerda chiqib gazetada chiqdi. Qaysidir rasmmi, qattadirma, nima hazil qilib shlapa kiyib olib, nima qilib tushgan ekan, qattan topishdi rasmmi bilmayman. Yonimga gramofon qo'yib qo'yishdi-da. Bu rasm emas. Yo'q, boshqachasi. Umuman bu sahnaga nima qattan bu rasmmi tush, mos kelmaydigan, keyin yonimga endi hozir moda bo'lib qolgan, eskidan eski mikrofon qo'yib qo'yishadi stoykada bu 40-40 yil. Menga gramofon, men bu trubasi bor nimani orqamga qo'yib qo'yishibdi-da. Ko'rib ko'zlarim chiqib ketdi. Men shuncha retro ekanmanmi deb. Shunaqangi xafa bo'ldim, buni qattan topishdi, men shunaqangi qaron, shunaqangi men eski retro nima bu? Endi bilasizlarmi, yana bir marta men konservatoriyaga meni chaqirib qolishdi, o'sha komissiyada ekzaminda o'tiribman. Nima yosh xonandalar estrada bo'yicha ekzamin topshirishyapti. Biletda savoli bor. Yalla ansambl qaysi yillarda faoliyatini boshlagan? 30-chi yil deydi 20-chi asr. Ko'zim chiqib ketdi. 30-chi yillarda boshlagan deydi. Hayron bo'ldim deyman. Mayli bu bittasi balkim noto'g'ri qatadir o'qib qo'ygan. Birin ketin ketishyapti. Yana o'sha savolni beramiz. Yalla nechinchi yillarda boshlagansan? 30-chi yillarda deysha. Voy, Farruh Karimovich 100 yildan oshib bo'lib ketgan ekanlar deb. Bilasizmi, bu endi bilmaslik bo'lishi mumkin, lekin je bizani unaqangi qari tuvormaylik. Bizani retro bo'g'isimiz umuman menimcha hech bir san'atkor retro bo'g'isi kelmaydi. Biz ham hali ham sizlar uchun bizning qo'shiqlarimiz yaqin ligini bilib tomoshabinlarni yuragida qolsin, ijrochilarni tilida qolsin deb butun hayotimizni shunga, hayotimizni, taqdirlarimizni shunga tikkan biz. Rahmat. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Biz sizni har doim kutamiz konsertlarda, dasturlarda. Balki bu savolni berishga meni haqqim yo'qdir, lekin Azbaroy sizni yaxshi ko'rganimizdan bu savol. Menimcha ijodkorlarimiz tomonidan ham retroga aylanmaslik uchun harakat bo'lish kerak. Bugungi kunda nima qilyapsiz? Bu bilasizmi, bu eng ko'p beriladigan savol hamda eng murakkab savol. Chunki ko'p narsalarga bog'liq. Mana hozir 2 yil orasida 1,5 yil mana juda ko'p yo'qotishlar bo'ldi. Bizga endi ko'proq ustoz deyishganda men o'zimni noqulay his qilaman. Ko'proq juriga chaqirishadi. Mana hozir 3 maydan boshlanib, kichkinagina 5 yoshdan boshlab 18 yoshgacha bo'ladigan konkurslar bor. Roza Vostokada etta qatnashyapman. Mana yaqinda Botir Zokirov fond o'tkazadigan konkursda yosh xonandalarni birinchi ko'rigidan o'tkazdik. Hozir konkurs bo'ladi. Ham juriyda qatnashyapman. Mana hozir Vladimir Valentinovichga bag'ishlangan 3 mayda tug'ilgan kunlari bo'ladi. Ularga bag'ishlangan kecha qilmoqchimiz, chunki 70 ga kirardilar. O'sha yubileyni konsertlarni qilmoqchimiz. Do'stlarimiz bilan eski qo'shiqlarini o'sha bir diskka yozib, nima qilib shu to'g'risida ish oborilyapti. Juda mehringiz, muhabbatingiz baland bo'lgan ekan ularga. Chunki meni nima deydi, ko'z ochib ko'rgan insonim shuli bo'lganlar, ovozimni topishga, o'zimni qo'shig'imni topishga qo'l urgan inson mana shu inson bo'ladi. O'shaning uchun shu kunga yetib borgan bo'lsam, ularga rahmat demoqchiman. Ruhlari shod bo'lsin. Keyin 23 yil birga yashaganmiz. Bu juda katta men uchun baxt bo'lgan, chunki ajrashgan bo'lsak ham hech qachon o'zimizni ko'z ostimizdan chiqazmaganmiz. Hozir ular hayot bo'lganlarida hozir ham bargin mana shu yerda o'tirardilar, birga qo'shiq etib chiqardik. Mana hozirgi ijro etadigan qo'shig'im ham ularni birinchi qo'shig'i Umidini so'ndirmayam, ularni o'sha serialdagi soundtreklari edi. Hozir ijro etadigan qo'shig'im Jzi menya deb nomlanadi. Bu qo'shiqni men boshqatdan yozgim yo'q. Boshqatdan fonogrammani yozgim yo'q, chunki bu fonogrammada ularning ovozlari bor. Bu o'zi duet bo'lgan, lekin shunaqangi kamtarin inson edilarki, o'zlarining ovozlarini pastgina qilib yozganlar. Ko'proq meni ovozimni oldinga nima chiqazganlar. O'shaning uchun bu qo'shiqlarni men har doim ijro etaman. Hech qachon men bu qo'shiqni fonogrammasini boshqatdan yozmayman deyman, chunki ularning ovozlari shu fonogrammada qolishlari kerak. Marhamat. Rahmat. Eslatib o'taman, loyihamiz homiysi Al Safi savdo belgisi.
hayotni ham og'irini, yengilini, achchig'u shirinini, issig'ini ham ko'rdingiz, sovug'ini ham totdingiz. Topishlar va yo'qotishlar hamma-hammasi bizni nimagadir o'rgatadi va bizdan nimanidir olib qoladi kerak bo'lsa. Ba'zida olib qo'ygani ko'proq, bergani kamroq, lekin shunisiga shukr. Baxt nima siz uchun? Armon nima? Bilasizmi, men boy aytganimdek, balkim meni qo'shiqlarim tomoshabinlarning yuragiga yaqin bo'lib qolgani hayotni baland pastini ko'rganman. 9 oyda men otasiz qolganman. Yetimlikni ko'rgan biz opam bilan. O'zi onam rus bo'lganlar, keyinchalik yana turmushga chiqib, hayotimizda yana bitta armyan singlimiz paydo bo'lgan. Armyanga turmushga chiqqanlar. O'sha yetimlik degan narsani his qilgan biz. Kamchilik, yetmovchilik narsalarni boshimizdan o'tgan. Onamlar bizani 10 yil o'zlari boqqanlar, ko'targanlar. Og'ir hayot o'tganim uchun, balki men o'sha baland pastini ko'rganim uchun qo'shiqlarimda ham bu dard bor. Boy aytganda dard kerak. O'sha meni kechirmalarim shu qo'shiqlarimda, men oldin hech qachon o'ylamasdim. Men savol berishganda o'zingiz haqingizda aytganmisiz bu qo'shiqlarni deb ko'p savol berishadi. O'ylamaganman, qo'shiqni aytganman. Keyinchalik orqamga qarasam, o'sha meni hissiyotlarim shu qo'shiqlarimda, o'zimni hayotimni aytgan ekanman. Lekin men baribir yana bir bor aytaman, taqdirga ishonib yashayman, umidimni so'ndirmayman. Albatta, meni ko'p armonlarim bor hayotda, shaxsiy hayotimda, o'zimni oilamda juda ko'p armonlarim bor. Juda ko'p dardlarim bor, lekin ham hayotni menga bergan narsalari ham ko'p. Shukr deyman, shuncha men dunyolarni, oddiy o'sha qishloqdan chiqqan qiz dunyoni ko'rdi. Qanaqa sahnalarni ko'rdim. Qanaqangi katta-katta nima tadbirlarda qatnashib, qirollar qo'limizni nima rahmat deb qo'limizni silkitgan qirollar, karalevi nima deydi o'sha prezidentlar, qancha-qancha katta-katta insonlarni ko'rgan biz. Shu biz uchun baxt. O'shaning uchun shu baxtga men taqdirga rahmat deyman baribir. Nima bo'lganda ham. Kumush opa, bugun sizga beradigan savolimiz ko'p edi, lekin afsuski vaqt bizni shoshiryapti. Demak, bu uchrashuvimizni nasib etsa hali davomi bor. Katta rahmat demoqchiman. Albatta, har bir ijodimiz, har bir qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Sizlar bor, bizning ijodimiz bor. Bugungi tashrif uchun, mana shunday xush didor uchun rahmat. Azor TV kanal va Vodiy sadosi radiosida siz bilan loyihasi edi. Loyihamiz mehmoni Kumush Razoqovaga yana bir bora minnatdorchilik bildiramiz va Kumush opa, loyihamiz homisi Al Safi savdo belgisidan mana shunday go'zal savatcha qishloqlar bilan to'la siz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Tashrif uchun va albatta homiyimizga ham.